Assalom, Andijon. Andijon emas, Shahrixon. Nima qildi Andijonda joylashganki, tush. Toshkentda shuncha sartaroshxona bor. Nima bu Andijonga keldi? Bu yerda sochingni oldirsang, orqangdan millionta qiz yugurib yurar ekan, tushundingmi? Sen nima bilarding, kel orqada. 40 ga kirgunicha birorta qiz yugurmagan, bitta sochingni deb yuguradimi? Bop. Bugun sochki premyera bo'ladimi deyman a? Sharmanda qilmaymiz, Toshkentdan kelgan mehmonlarimiz. Qattiqroq gapirib qo'yaveringda. Kim bor? Qattasizlar? Menga qara, bu muncha asos sunasku, men operatsiya qilmaydim. Asr babi shopda shunaqa ekanda. Abra, bu nima sepyapti? Lak. Men shakar suvmi deb o'ylab, ana lakni qo'lga surmaydimi qizlar? Ishiz bo'lmasin. Chiroyli qilib qo'ysa bo'ldi. Asl, hop, bu sochni bir hafta yuvmasam ham bo'ladimi? Nimaga? Cho'milmayman-ku. Shu uchun yuvinolmayapsiz-da. Tushunmadim. Ya, aka zo'r chiqdi shoning. Uyingizda sovchilar bo'lmaydi, borki qizlar xon-xon yig'laydi. Rostdan? Ketdik. Hurmatlaysizlar, agar sochlaringizni mana shunaqa san'atkorlarga chiroyli qilib qo'yishni xohlasang, Shahrixon shahar, Nur mahalla, Oqmachit svetofor ro'parasidagi Asr barbershopga shuni tashrif buyurasizlar, janob rasmlikdan shunaqa raketa qo'y. Chotki san'atkorlar deb qo'y, uydan telefon qo'y. Alo, onajon. Uyga sovchi kelibdi, tezroq borishim kerak. Toshkent, bag'ringda och, qizlar dajal yo'lga chiqdi. Soch bilan bashara to'g'ri bo'ldi-yu, prosta farosat yo'qligi chichayman bo'lyapti-da.